Assalomu alaykum, hurmatli akalar, ukalar, ilon bog'li boqishga qiziqadiganlar. Mana bugun baliqlarimizni bir video qilgimiz keldi. Mana yurishdi baliqlar. Shurada yurishibdi. Pastlarda ham bor, onu yurishibdi. To'g'risi yaxshi oziqalar yeyishyapti. Bularga biz chuvalchang tashlayapmiz, keyin mayda lichinka baliq olib kelib tashladim. Yaxshi baliqlar moslashib, chiroyli bo'lib siz yurishibdi akalar. Qamishlar tashlab qo'ydim, gul tuvak o'tkazib, to'rtta joyga. Xudo yana ertaga bugundan tashlab qo'ysa aytgan. Bular ko'proq qamishga lichinka qo'yar ekan. Mana yurishib 3ta. 3tasi ag'da, 3tasi ba'do pastda. Mana eng yirikroq. Mana erkak bo'lsa kerak mana shu. Men nazimda bular qo'vish jarayonida shekilli to'planishib qoldi. Akalar bir maslahatlar bo'lsa berib yuborasizlar, ilon baliq boqqan akalar bo'lsa. Bunga biz chuvalchang bilan mayda lichinka baliq tashladim, yana nimalar bersa bo'ladi bunga. Hozircha chuvalchang bilan mayda lichinka baliq yeyapti. Yaxshi harakatlanishi, nima sog'lig'i yaxshi, zo'r yaxshi. Mana. Akalar kim maslahat beradi, qo'shimcha nima tashlasak bo'ladi bu ilon boshiga? Nima bilan boqsak bo'ladi yana? Boqqanlar bilganlar bo'lsa, bir kommentariyga yozib yuborasizlar akalar. Yaxshi joylarga moslashib bir chiroyli bo'lib yurishdi, mana ko'ringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimni qo'yib borishga harakat qilamiz.